Assalomu alaykum. Hurmatli mana oilam, farzandlarim, turmush o'rtog'im, nabaralarim, kelinlarim, kuyovlarim, qadrdonlarim. O'zi kasal edi o'sha paytda. Nega u o'zini dardi bilan yashamadi? Nega u o'zini o'ylamadi? U sahnani sevardi. Hamisha shoshardi. Ulgurishga intilardi va buning uddasidan chiqardi ham. Otam 10 ta odam kasal bo'lsa, 10 ta odam ham eplardilar. Biz 10 ta odam bitta odam eplamadik. Inson bir-biri bilan gaplashayotganda shu bugun oxirgi ko'rishim deb gaplashsak, balki oqibatimiz kuchliroq bo'lardi. Fathulla Masudov qanaqa inson edi deysa, bir ovozsa hamma jannatiy inson edi deyishdi. Endi didor qiyomatda.